Ishlab chiqaruvchi akalarimizdan бетономешалка, опалубка, kolonna опалубка, леса lar. Qadrdonlar, бетономешалка rulli variantda ikkala tomonga ham to'kadi. 0,25 куба. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 4 700 000. 4 700 000 so'mdan kelaveradi. Mis motori. Aha, mis motorli. Xohlasangiz yangicha variantdagi juda ham ixcham, yengil 0,25 куба. Hamma joyi yangi nimadan qilingan, rullari ham juda ham oson to'kiladi, qadrdonlar. Bunimizni narxi 6,5 million so'm, подшипник li variant, juda qulaylik. Juda ham qulay ekan, подшипник li variantda ekan. Xohlasangiz mana bu ruchkali variantda bor. Bunimizni narxi qancha? 4 million so'mlik alyumin motori, mis motori 4 200 000. 4 200 000 so'm. Mana farqini ko'rib tursa, bu ruchkali, narigilar rulli variantda. Rulli. Заказ beraverasizlar eng arzon narxlarda. Xo'sh, опалубка larimizga keladigan bo'lsak, 60 lik опалубка miz 10 million so'm. 10 million so'm, uzunligi 18 metr, bolt гайка съёмный ga qo'shib beriladi. 50 lik 50 lik опалубка miz опалубка 8 million so'm. 8 million so'm. 1 metrlik опалубка miz 16 million so'm. 16 million so'mlik. Mana bunimiz yangicha ekan, qadrdonlar, Lego опалубка deyiladi. Bir-biriga tepaga qarab ham, yonga qarab ham ulab ketaverasizlar ekan. 15 million 200 ming. Qancha? 15 million 200. 60 15 million 200. 200 ming so'm. Qo'y, seyflarimiz bor ekan, narxi 400 ming so'mdan. 400 ming so'mdan. Kolonna опалубка larimiz mana bu 3 metrligi 3,5 million so'm. Xohlasangiz 1 metrliklarni tayyorlab berishaveradi. Zina опалубка miz kattasi 3 million 200. 3 million 200, yonida yana 90 lik qo'shimchasi bo'ladi. Bunimiz nechta pog'onali? 8 ta pog'onali. 8 ta pog'ona. 7 ta pog'onalisi 3 million so'm. 3 million so'mdan. Xo'sh, mana bularimiz seysmo poyezd опалубка lari, qadrdonlar. Bu опалубка lar hammasi lazerda kesilgan, гоня zo'r keladi. Qalinligi 2. 2 mm, uzunligi 18 metr, narxi 3,5 million so'm. 3,5 million so'mdan. Mana sotuvda bor, shunday telefon qilsalar, sizlarga jo'natib yuborishaveradi. Леса larga keladigan bo'lsak, 2 metrliklari ichkarida tayyorlanyapti 700 ming so'm, 1 metrliklari 560 ming so'mdan. To'liq videoni Bozor va biznes kanaliga o'tib ko'rishlaring mumkin. Undan tashqari xohlasalar монолитный стройка lar ham bor, karetalar ham bor, aravalar ham bor. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaversa, Bozor va biznes kanalidan chiqdim desalar, qadrdonlar, har bitta narsadan 100 ming so'mdan скидка qilib beradi.